Eng katta tavakkal umuman tavakkal qilmaslikda. Tavakkal qilish kerak. Shunda yo yutadi, yo aksi bo'ladi. Sirli masalani o'zi yo'q. Tentakni masxara qilishadi, o'zlarini chuv tushirishganidan bexabar qolishadi. Qarib ketibsiz. Umr oqandan yo deyishadi. Kimga yoqmasa, o'zlari o'zgarsinlar, sen emas. Manmanlik halokatlarning birinchi sababchisi bo'ladi. Tasodif ham bo'lmaydi. Senga ishonmayman. Hechqisi yo'q. Asosiysi o'zingga ishon. Xato qilish bizga xos. Kechirish esa ilohiy. Hamma gap o'zingda. Ko'plarmish. Keraksiz temir uyumlarida. Hayot har doim sen o'ylagandek bo'lmaydi. O'tmish bilan yashamaslik kerak. Chunki o'tgan ishni qaytarib bo'lmaydi. Meni bir do'stim kubok haqida juda yaxshi gap aytgandi. Foydasiz temir tersak. Odamni urishlariga qarab qilish kerak. Hozirgi qaroring seni ayni damda kim bo'lishingni belgilab beradi.